Amazonga ishga kirishga muvaffaq bo'ldim. Qishloq bolalari qatori katta bo'lganmiz, mol boqib, qo'y boqib. Amerikada ishlayapsiz, mazza qilib, o'ynab kulib yuribsiz deb havas ko'zi bilan qarab aytdi-da. Mana Amazondek katta gigant kompaniyalar ITda aralashtirdida, hozirgi hamma biznesidan ko'ra ITsi ko'proq foyda olib kelyapti-da. Ayolim o'zbek millatiga mansub emas. Pluslari bor, minuslari bor. Pluslari juda ko'p aslida. Va yana bitta muhim narsa, bunga xavotirga o'rin yo'q deyishimni sababi, bu haqida gapirishga eng noloyiq odam bo'lsam kerak.